assalomu alaykum aziz muxlislar bugun avtotexno kanaliga -ge xush kelibsiz bugun bizlar 5 sekundda zaryadni 100 qilishni o'rganamiz bu jo'ralaringizga maqtanish uchun balkimda endi xohlagan -xo ishingizni qilsangiz xo -xo bo'ladi ammo bu ko'rinishi yuz bo'ladi va Wi-Fi cha bilan internet light chiqib turadi yomon zo'r programma programma emas telefonning o'zida bor avval nastroykaga kiramiz parametrlarga va oxirida tizimga kiramiz tizimga kiramiz manga dasturchi so'zlamalar bor bu dasturchi so'zlamalarni topish uchun avval telefon un, e, telefon haqidai kirib mana buni hozir mana mana reliziya raqami bor o'shani ikki marta uch marta bossangiz shunday shart emas ishlab chiqaruvchi rejim avvalroq yo'qilgan menda yoqilgan shuning uchun mana dasturchi so'zlamalariga kiraman keyin <laughs> dasturchi so'zlamalarga kirganimdan keyin bu yerda mana demo rejim degan u bor o'shanga bitta bosamiz va bu yerda mana buni yoqamiz va mana buni yoqamiz mana telefonimizning zaryadi yuz foiz va wi fi va internet light va wi fi bor bu eng yaxshi yo'li e, internetni va o'qilishni ammo bu e, mana bu e, me, me, meni zaryadim yigirma ikkiku shuning uchun buniki birdan yuz bo'ladi shuning uchun bu manda yuz bo'ladi ko'rinishi yuz bo'ladi ammo ichi yigirma bo'ladi shuning uchun shunday qilsangiz bo'ladi video tugadi agar sizga video yoqqan bo'lsa layk like. bosing va koment uh, kanalga obuna bo'ling xayr salomat bo'ling